Jonli efirdagi kulgili holatlar, 7-qism. Moshina o'tsa qaytsa, loy chachiratadi, suv chachiratadi. Mana. Nima deyapti? Xo'jamiz loy deyapti, xola. Ha, baqirmang, eshityapman. Sizni Zo'r TV telekanalidan "Boriga baraka" ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Rahmat. Ismim Muzaffarбек, sizni ismingiz? Rahmat. Ismingiz? Rahmat ismim. Sizga bitta ish bor. Menga bitta yaxshi kelin topish kerak. O'zimga er yo'q, sizga xotin qayerda? Aroq nima? Aroq? Aytdim-ku boyagina. Nimani? Aroq obu hayot.